Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qadrli YouTube'imiz a'zolari, bog'lisini keyingi zakasi bilan tayyor bo'ldi. Bu yerimizda 3 ta eshik qilib berdik. 3 qanot, 3 ta rom, bitta snaryadi. Bu yerda yana bitta eshik bor, bitta kichkina rom bor. Xudo xohlasa mana ko'rishlari mumkin. Bularni obzorni qilib beramiz. Xudo xohlasa. Ularimiz keladigan bo'lsa, bularimizni Andijon viloyati Asakaga qilib berdik. Xo'sh, bu razmerga keladigan bo'lsak, bunimizni eni 90, bir qanot. Bo'yi 2 metr, rom bu ham 1 metrlik. Yanidagi ikkita rom, ikki qanotli rom. Jigardan bo'lgan. Balansiga chatilgan kraskalari, laklari, zamoylari o'ta chiroyli zamoylarda. Yaxshi zamoylarda, Xudo xohlasa, turetskiy zamoylarda. Romimiz 1.30 ga 1.60 lik rom. Xudo xohlasa mana bu ham zamoylari o'ta dizaynlari zo'r. High-tech fasonda bo'lgan mana, high-tech fasonda. Xo'sh, ko'rishlar mumkin. Bunimiz 5 paramog bo'ldi, bo'yi lekin 2.28 ga 1.10 eshiklar. 1.30 ga 1.60 lik romlar. Mana kimga kerak bo'lsa, xudo xohlasa mana xohlagan dizaynni qilib bera olamiz. Mana romimiz bu ham 1.30 ga 1.60 lik. Nariyada yana bitta romimiz bor, haligi tomonda. Yo shoqillik uchun yo'qda ichkaridan olib qo'yishga xohlasa mana. Mana bu romimiz mana bu ham 1.30 lik mana podagonliklar bilan qilib berganmiz. Ha, o'ta ideal darajada penilangan. Xudo xohlasa mana o'rtalari ochiladi. Bu eshigimiz ham mana xudo xohlasa. Ochilib yopilishini mana ko'rishlar mumkin xudo xohlasa. O'ta ideal darajada bo'lgan. Kimga kerak bo'lsa telefon qila olasizlar. Xudo xohlasa. Ha, ochilib yopilishini ko'rib borasizlar. Hamma yo'q zo'r bo'lgan xudo xohlasa. Kim kerak bo'lsa men telefon qila olasizlar. Nomerimiz 91 487 033 Vodiy Bo'lag'on jo'natib beramiz, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Hammanglar kanalimiz yangi bo'lsa bitta podpiska qilinglar, hammanglar kanal rivoji uchun hammanglarga rahmat, ishlarga omad.